odamlarga boy bo'lishda nima ko'proq yordam beradi ularga boy bo'lishda ularning fikrlari va rejalari yordam beradi yaqinda men bir milliarder haqida eshitib qoldim uning ismi esimdan chiqdi albatta ayrim milliarderlarning ismini aytishga tilim kelishmay qoladi buralib qoladimi o'rinda bilmayman va o'sha odamda bor yo'g'i birgina shartnomasi bor edi xolos unda port orqali yetkazib berish bo'yicha birgina shartnomasi bor edi xolos ya'ni qo'lida birgina qog'oz bor ediki ana shu qog'oz unga port orqali logistika bilan shug'ullanishga yordam berardi xolos boshqa hech narsasi yo'q edi uning qo'lida ya'ni u ana shu shartnomani o'sishiga yordam bera oladigan joyda ishlata olishga aqli yetdi ya'ni u qo'limdagi shartnoma bilan nima qila olaman deb o'yladi ya'ni biror arzonroq narsani mana shu port orqali yetkazib berishni eplay olsam agar qila olsam demak men qandaydir natijaga erishaman deb o'yladi u biznesni mana shu shartnomadan boshladi qo'lida boshqa hech narsasi yo'q edi va aynan shu shartnoma investorlarni o'ziga jalb qilib kemalar sotib olishiga yetarli bo'ldi uning kemasi yo'q edi u o'z pullariga kema sotib ola olmasligini al bilardi agar mana shu shartnoma orqali pul topishga huquqim va imkoniyatim bo'lsa demak kema ham sotib olaman deb ishonardi natijada kemalarni ham sotib oldi va hozirgi kunda u milliarder hozir <hazırım> meni kim tushunishni boshladi miyangizda mana bunday bo'ldimi biz esa pulim bo'lsa ko'p narsalarni qilib yuboraman deb o'ylaymiz aslida esa bu dunyoda pul eng muhim narsa emas eng asosiy narsa mana bu yerda agar uni ishlashga majbur qilsangiz hamma ishlaringiz besh bo'ladi